to'xtab qolgan daryo oqar baribir. Qaytgusidir she'rlar ham bir kun izga, insofi bor dunyo tinmay hayqirar, kerak emas islomsiz hayot bizga. Bilaman, siz dunyo deb hech tolmaysiz, yugursagar orqasidan qolmaysiz, ehtimolsiz pulsiz yashay olmaysiz, kerak emas islomsiz hayot bizga. Bu yo'l go'zalgarchi bordir og'iri, lazzat bo'lib singir qalbga taxiri, asli chirkin xorlik bo'lgan oxiri, kerak emas islomsiz hayot bizga. Bu dunyoda boshqa ne bor muhtaram, yana nima uchun chekmoq mumkin g'am, yeb semirmoq ishin eplar to'ng'iz ham, kerak emas islomsiz hayot bizga. Saltanatlar, toju taxtlar, xaroblar, ming-ming orzu umidlar ham saroblar, ayting oxir qanday bo'lar javoblar, kerak emas islomsiz hayot bizga. Bizning qo'lda Qur'on hadis tursa bas, o'g'il qizlar faqat shuni ko'rsa bas, tushimizga sahobalar kirsa bas, kerak emas islomsiz hayot bizga. Dunyo uchun nechun til va sadoqat, arzimaydi unga sarflash muhabbat, rosti tubi botqoqlikdan iborat, kerak emas islomsiz hayot bizga. Mana oling dunyo sizga qapishing, tushdi ham siz dunyo ila topishing, siz foniga zarbechakdek yopishing, kerak emas islomsiz hayot bizga.